Xabaringiz bor, sanoqli kunlarda barchamiz uchun muqaddas bo'lgan Ramazon oyi ham kirib keladi. Ushbu oyda fuqarolarimiz ehtiyojmand va muhtoj oilalarga yordam ko'rsatish ham qarz ham farz. Shularni hammasini inobatga olib, ushbu muqaddas oyda har bir tadbirkor o'zi faoliyat yuritayotgan hududda ijtimoiy himoyaga muhtoj aholini faol qo'llab-quvvatlash bo'yicha taklif kiritmoqchiman. Ya'ni Ramazon oyida amalga oshirayotgan ehsonlarimiz va xayriyalarni manzilli qilsak, iftorliklarga sarflanadigan mablag'lar va oziq-ovqatlarni muhtojlarga yo'naltirishimiz hammasi ro'yxat bo'yicha bo'ladi. Imkoniyatdan kelib chiqib qaysidir tadbirkor bir oyda 10 ta, boshqasi 20 ta oilani ro'zg'orga ko'maklashishi mumkin. Shuningdek, tadbirkorlar muhtoj oilalar a'zolarini ishga jalb qilishi ham maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar oilani ko'proq olsa, ta'tilda ham, ko'makda ham kattaroq beramiz. Agar yordam beruvchi inson fermer bo'lsa, qishloq xo'jalik texnikasini lizing yoki kreditiga sotib olsa, uni ham to'lov muddatlari yanada uzaytiramiz. O'g'itlar va yoqilg'i sotib olishda ham imtiyozlar beramiz. Xuddi shunday, agar tadbirkor 20 ta oilaga yordam ko'rsatsa, beriladigan imtiyozlar hajmi va muddatlari ham kattaroq bo'ladi. Ushbu jarayonda yirik korxonalar ham chetda qolmasligi kerak. Ularning joylardagi tarkibiy bo'linmalari ham faol qatnashlari lozim. Bu jarayon byurokratiya va hech qanday to'sqinliksiz joylarda sifatli tashkil etilishi shart. Ya'ni barcha ishlar tuman hokimi va sektor rahbarlari tomonidan to'liq tashkil etilishi zarur. Barcha darajadagi hokimlar, sektor rahbarlari, joylardagi savdo sanoat palatasi bo'limlari, banklar, ijtimoiy muhofaza qilish idoralari bilan birgalikda kechi bilan bir hafta muddatda ushbu tashabbusni amalga oshirish uchun viloyat sessiyasida tasdiqlab, albatta ishni boshlashimiz kerak. Bunday kutib o'tiraversak, qorong'u uydan yorug'lik topolmaymiz. Bitta narsa, bironta tadbirkor o'zidan xarajat ketmaydi. Davlat o'ziga oladi. Lekin bu pullarni joylarda korrupsiyasiz, meni eng mehribon vatandoshim, qo'shnim, qarindoshim deb qilish kerak. Mehr bilan qilish kerak. Bironta odam mana shunday ulug' ayon kunlarda norozi bo'lish kerak emas. Bironta odam shuncha qilgan 3 yillik islohotlarimizdan norozi bo'lmasdan davlat ko'mak bo'lish kerak hozir. Lekin biz tadbirkorlarga qancha imkoniyat yaratgan bo'lsak, mayli u tarix, lekin yana bir marta ko'mak yelkadosh bo'lamiz. Bizni xalqimiz bag'ri keng. Yana bir marta aytaman, bironta tadbirkorga og'irlik tushishi kerak emas. Hammasini pulini davlat joy-joyiga qo'yadi. Hozirgi qilayotgan ish bu 3 oyga bo'ladi, kafolatlangan bo'ladi. Shuning uchun mana saxovat va ko'mak umumxalq harakatini a'zosi bo'ladi. Yurtda, elda barakali bo'lib, bir qandaydir obro'yli bo'lib yuradi. Ular to'g'risida har kuni televizor ro'znomada minnatdorchilik xalqimiz nomida aytamiz. Mana shunday og'ir paytlarda saxovat va ko'mak umumxalq harakatini a'zolari deb kitoblar chiqadi. Shifokorlarni ham yozamiz, bag'ri keng tadbirkorlarni ham yozamiz, klasterlarni ham, fermerlarni ham, suvchilarni ham, katta-katta korxonalarni ham hammasi 41-45 janglarda qanday qatnashgan bo'lsa, bu ham xuddi shunday hozir. Kurash bu tariximizda qoladi.